Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi videoni boshlaymiz. Do'stlar, kecha video chiqarmaganim uchun avvalambor ming bor uzr do'stlar. Chunki kecha oldin kuni Jomboyda juda ham qalin qor yog'di. O'sha qordan keyin umuman bu joylar ahvol mana shunaqa bo'lib yotdi. O'sha uchun men kecha ham kelib ketdim, ba'zidir kelib ketdim, juda qiyin hozir musofir yurtdagilar ko'rib borayotgan bo'lsa kerak, O'zbekistonda keskin ob-havo sovib ketdi, qor yog'di. Xudo xohlasa, dushanba kundan yana pilsovoyga o'tarkanmiz. Hammalaringizga rahmat, shunchalik e'tibor qilib, menga Telegram, Instagram, Odnoklassnikdan yozib, Jamshid, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi deb, to'g'risini aytaman do'stlar, mana shu qor yog'gandan keyin meni nastroyim ozgina kayfiyatim, ya'ni bo'lmadi. To'g'risini aytgan ma'qul. Agarda siz Uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarishni xohlaysizmi? Unda shoshiling. Qulay ilova, asosiysi sayt o'zbek tilida. Registratsiya uchun bonus ballari 3 million so'mgacha. Batafsil ma'lumot kommentariyada. Hammaga omad yor bo'lsin deb bugungi videoni boshla. O'shanga do'stlar, ustalar ishladi. Mana bir yarım kundi ichida yuzat ko'rsating. Mana ko'rib turganingizdek do'stlar, mana shu holatga keltirdi. Mana bu tomonini ham ko'rsating. Yuqorilarni ko'rsating. Chiroyli bo'libdimi do'stlar? Ko'rayotgan bo'lsalaringiz, mana shu yerlarni qildi. Bigzot Oltiboy akaning o'g'li va yana bitta usta 3 kishi mana shu joylarda qilib chiroyli qildi. O'sha qor yoqsa ham, ustalar sovuq bo'lsa ham shu ishni qilib ketdi. Men ularga kattakon rahmat aytaman. Mana va nihoyat do'stlar, oshxonamizni ko'rib turganingizdek, mana tepa qismi o'rtaga sinib qo'ydik, Versace kataloglardan qo'yib, bu yerda biz tugatdik. Faqatgina bizni do'stlar, mana shu zatirkasi qoldi, ozgina muzlaydi degan uchun buni hozir to'xtatdik do'stlar. Va hozir mebelchilar kelib, o'tgan safar mebelchilar keladi va qo'yamiz degandi. Lekin mana buni patologga qarab mebelni qo'ymasa bo'lmas ekan, hozir o'lchab hamma narx navosini bizga aytdi. Ya'ni o'sha mebelchi akalarimizdan ham biz xursand bo'lib qoldik aytgan gaplaridan. Nima uchun xursand bo'ldik do'stlar? Aka, siz meni ko'rib turgan bo'lsangiz, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu mebelni o'zini narxida qilib beraman. Mana shu xalqimiz bitta duo qilib qo'ysa bo'ldi. Masalan, 1 millionlik narsani 700 ming, 800 ming qilib beraman. 2 millionlik narsani 1 million 600, 1 million 700 qilib beraman dedi. Men bundan juda xursand bo'ldim. Obshi mebelga qilinadigan ishlar g'ita bir 500 dollarga yaqin pul bo'ldi. 500-600 dollarga endi bu yog'ini hali hisob-kitob qilganimiz yo'q. Xudo xohlasa men sizlarga hammasini ko'rsataman, qanaqa mebellar kelganini. Ya'ni kuxni nabordiki, uyda ichiga katta shifoner qo'yadigan bo'ldik. Keyin yana nima? Bizga keyin hozir yana yuk kelyapti, uni ham ko'rsataman. Do'stlar, yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Mana shu kungacha bizni qilinadigan ishlarimizni bosh homiysi, ya'ni bizga juda katta homiylik qilayotgan inson bu hojakaga avvalambor kattakon rahmat. Mana hammomni qilib bergan Rashtakaga kattakon rahmat. Mana shu patologni Jamshid dedi, men qilib beraman deb menga pul tashlagandi hojaka. Mana shu pullarni hammasiga, mana shu usta puli qancha ketadi, mana bu o'tgan safar qariyb 200 dollarga yaqin materialni olib keldik. Mana shu rekasi bo'ladimi, plastigi, hamma svet lampochka, hamma narsasi, hojatxonaniki ham hozir tepasi bo'ldi. Telefoningizni beringda, menga hozir fonari bormi telefoningizni? Qani, kimniki bor telefonni fonarini? Hozir telefonni fonarini beringizlar. Yuring, mana ko'rsataman hozir hojatxonani. Hojatxonaning usti ochiq qoladimi deydiganlarga, mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, hojatxonamizni ham usti mana shunaqa svet qo'yilgan, patologi juda ham chiroyli patologdan o'zim tanladim. Mana ko'rib turganingizdek,
hojatxonamizga mana shunaqa bo'ldi. Endi mana bu yerda ozgina ochib qo'yibsizlar deydigan odamlarga shuni aytaman, bu yerda ertaga hammomda turbasi chiqadi. Ustalar bu joyga kirib, o'sha teshik qoldiradi. O'sha uchun ochib qoldik, buniki tayyor. Ertaga ustalar o'sha hammomda turbasini chiqargandan keyin biz bu yerda yopib ketamiz do'stlar. Hamma joyi chiroyli bo'ldi. Ana ko'rib turganingizdek, biz bu yerda ham tugatdik. Sovuqda oltiboy akalar ishlamagan paytda biz bu ishni qilib qo'ydik. Agar mana shu qilgan ishlarimiz, mana telefoningiz, mana shu qilgan ishlarimiz agar do'stlar sizlarga yoqgan bo'lsa, albatta qo'llab-quvvatlab, qo'lingizdan kelgancha o'zingizni chiroyli kommentariyangizda kutib qolaman. Chunki biz mana shunaqa sovuq ob-havoda ham biz o'tirganimiz yo'q. Har kuni ertalabdan kechgacha mana shu loyihani egasiga topshirish uchun. Mana ertadan xudo xohlasa buni ustini rang qilamiz, kabelni olib kelamiz. Bizning ishimiz qarab tugadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Kelasi hafta ochilish marosimini qilmoqchi edik, lekin do'stlar, afsuski mana shu qor yog'ib qolganligi uchun biz mana shuni zatilkasi bilan darvozaxonani oldida ozgina joyda mana bunaqa stechkasi qolib ketdi. Endi hozirgi ob-havoda biz shoshilib bu ishni qilib ketadigan bo'lsak, bu ishni qilib ketadigan bo'lsak, ertaga bu rasvo bo'ladi. O'sha uchun dushanba kundan kun issa, uni ham qilib bo'lganimizdan keyin buni ham chiroyli rangini berib, atkoslarini olamiz, muzlamaydigan holatga. Keyin bizga juda ham ko'pchilik aytayapti, hozir o'sha o'zini suvi bor qo'shaydigan, muz qilmaydigan, Rossiyada qishin yozin beton qo'yamiz, mana shundan qo'shib yuborsalaring bo'lmaydimi Jamshid deydiganlarga ham sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin, kattakon rahmat. Xudo xohlasa ichkariga va bu tomonga hammomda ichki tomonini ham shuni qo'shib qildirib yuboramiz. Va mana shu yerga ham hojaga aytdiki, Jamshid dedi, hisob kitobini qilingdagi dedi, mana shu yerga ham necha pulga bo'ladigan bo'lsa qo'ydirib yuboring dedi. Akva qo'ydirib yuboramiz. Chunki hojaga bizga pulni jo'natgan. Menga pulni jo'natgan, pulni qo'limga olganman. Xudo xohlasa mana shu hojaga jo'natgan pul mana shu oxirgi ishlargacha ham inshaalloh yetadi deb o'ylayman. Xudo xohlasa hojaga aytdi, qanday yana bir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, biz shuni oxirigacha qilib berishga harakat qilamiz dedi. Chunki pulni jo'natgan, hamma ish ketyapti. Hozir mana bu qilingan ishni ustalar bilan hisob kitobini qilamiz do'stlar. Bekzod, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum, shovshuv TV kuzatuvchilari va ashaddiy obunachilari. Barchangiz sog' salomat tilagan holda bugungi videorolikda mana bu yerda yakun qilib ko'rsatyapmiz do'stlar. 1.5 kundagini tugatdik. 1.5 kun deganda tugatdingiz. Havo qanaqa bo'lsa qaramasdan qo'ldan kelgancha ishlarga yordam beraman. Telefoningiz qani? Telefoningizni olib keling. Hozir do'stlar, mana qo'limda pul turibdi. Bu yerda 500 ming pul. Hozir bularda qilgan ishi Bekzod Oltiboy akani o'g'li va boshqa bitta kishi qildi. Shunda qarang. $15,000 bo'lsa ham kvadratni Bekzod. 35 kvadrat hisobladik, a? 525 ming pul bo'ldi. Keyin mana bu narsa tortganlaringiz, mana kabel va boshqa mayda-chuyda ishlarini qilganingiz uchun mana qo'shilgan sizlarga 600 ming pul berayotganman. 3 kishiga 200 mingdan. Mana shu 1.5 kun bugun bilan 2 kunda 2 kunda bu ishni qildilaringiz. Kecha, bugun. Uni oldin kuni endi narsalarni olib keldilaringiz. 2 kun ish bo'ldi. 2 kuniga 100 mingdan tushdi-da endi. Rozimisiz? Jamshid aka, men rozimisiz? Rozimisiz? Menga emas, bu ikkita ustani rozimisiz? Yo'q, ikkita ustani emas. Chunki o'tgan safar hisob kitobimiz bor edi siz bilan. Men hozir 600 ming bo'ldi. Sizga 200 ming, Oltiboy akani o'g'liga 200 ming va u ustaga, boshqa ustaga endi men tanimayman, oldin kelib ishlamagan.
O'sha 3 ta ustaga 200 mingdan 600 ming hisobladim. Mana bu yana ichiga mana svitlarni o'rnatishingiz, kabel tortishingiz hammasi o'sha 75 ming bo'ldi, bunisi 525 ming bo'ldi. 600 ming. Men hozir bularga mana bu yerdan 10 ming talik bor ekan bu yerda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 ming olib qolaman. Va mana bu 400 ming bu ikkalasini haqqi. Siz mendan pul olgansiz, siz bilan hisob-kitob bo'ldi, to'g'rimi? Rozimisiz? O'tgan safar aytdingiz, Jamshid aka, mana shuncha pul kerak dedingiz, ertaga mana shu ishni qilganimda hisob-kitob qilamiz dedingiz. O'sha 200 mingni men sizga berdim. Mana hozir bu 400 ming bu ikkalasiniki. Siz rozisiz, ha? Sizlarga katta rahmat, juda ham chiroyli chiqdi do'stlar. Albatta mana shu Oltiboy akani o'g'lini, o'sha ustani, Bekzodni chiroyli duo qilib qo'yasizlar. Biz mana bu tashqi tomonini ham birdan chiroyli bo'lsin dedi hoja aka. Bu har bir ishimizni mana bu burchagini mana shunday qilib yuborsak qanday bo'ladi yoki bo'lmasa mana bu pastini bunday qilsak yoki oynasini bunaqa qo'ysak, mana bunaqa mebel qo'ysak deb hammasini bizga maslahat berib turgan hojaka bo'ladi. Va o'zi mana shu hamma ishni pulini ham bergan o'sha hojaka bo'ladi do'stlar. Men qancha gapirsam ham kam. Chunki bir insonda juda katta ihsoni bo'lyapti-da bu. Men deysak boshqa nima deyman? Hojakaga rahmat. O'zim ham har safar siz bilan bor material olyapsiz-ku, qancha material ketyapti, nima qilyapti? Bu kanalimga ham chiqarib olyapman-ku. Juda ko'p katta narsa ketyapti bu yerda bor-ku. Ustalarda hali biz bu yerda misolga ustalarda har kuni yeydigan ovqatini, yo'l kira, qancha mashin kelib ketyapti, nima bo'lyapti, hammasini biz mana shuncha narsa keldi deb ko'rsatganimiz bilan uni ustiga mashin puli qo'shilyapti. Bu yerga ustalarga ovqat puli hammasini qarashayotgan o'sha hoja aka va Rashid aka aytib o'tishim kerak. Mana ko'rganingizdek, linolium to'shalgan, hamma narsasi joyida. Hozir bu yerga 1,50 lik mana shunday kattalikda katta shifoner mebelni ichiga qo'shib ketdi uni ham qilib beradigan bo'ldi. Va mana bu yerga dazmol qiladigan pastavka bilan bu yerga bir o'tirishga biror nimani qo'yib beramiz do'stlar. Va mana bu uyning ichi ham tayyor, hech qanaqa bu yerda ish qolgan yo'q. Mana ko'rib turgan ko'rsating. Mana oynalarni yuvilgan, top toza bo'lgan. Xudo xohlasa ertaga kechga pardalari tayyor bo'ladi. Ertadan keyin pardalarni qo'yamiz va sizlarga ko'rsatamiz. Pardadan keyin galamini qo'ysak, o'tgan safar kommentariyada Jamshid, siz buni qimmat olibsiz yoki narxini aytmadingiz deydigan insonlarga mana yonimda Bekzod bor. Bekzod bu narsani guvohi bo'lgan. Kichkinasini 250 ming dedi, 230 mingga beraman dedi. Buni kattani 250 ming emas, bu kattasi dedi 450 ming, 430 mingga beraman dedi. 430 mingga 45 mingga reduktor oldik, shlang oldik, taksi puli, buni olib kelish hammasi bu 500 mingdan ham ziyodga tushgan do'stlar. Buni ham mana shu gaz balonni ham shlang mana shu reduktorlargacha mana shu hojaga olib beryapti. Ertaga gaz plita bilan vetichka olib kelamiz. Uni ham pulini hojaga bergan do'stlar. Shuni sizlarga ta'kidlab o'tishim kerak, chunki hojaga bizga hozirgi paytda eng katta homiylarimizdan biriga aylandi. Misolga mana shu uyga yig'ilgan pullarni hammasini kim tomonidan, kim nima qilinyapti, hammasini aytib o'tganman do'stlar. Faqatgina meni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Va kichkina xonaga kiramiz. Kichkina xonani kechkasi bugun erta tayyor bo'ladi degan. Mana shu yerga 70 santimetr devordan 70 santimetr mana shu yergacha keladi. 70 santimetr mana shu yergacha tunka qo'qamiz do'stlar. Chunki tunkaning ustida pechka turadi. Gilam tursa erta cho'x sachrashi mumkin yoki bo'lmasa har xil holat bo'lishi mumkin. Mana bu yerini ham mana shunday aboyni chuntdek qilib kesib olib tunga qo'yib ketamiz. Ya'ni har ehtimolga qarshi bu yerga ham gilamni olamiz.
Xudo xohlasa do'stlar, men shuni aytmoqchiman. Xojakani duo qilasizlar, mebelchini duo qilasizlar. Hozir mebelchi ham o'zini aka dedi, ras mana shu uy dedi, ihsonga qilinayotgan bo'lsa, biz ham narxini chiroyli qilib beramiz. Agar ertaroq tanishganimizda dedi, jitki aboy plastik deysizmi, emulsiya, rang, nimalar bo'lsa, hammasi bizga bir 30 ta 40 ta katta-katta xizmatlarga narsa tarqatardik. Bizlar bilmadik, mana endi yaqinda bildik. Bo'lmasa biz ham o'zimiz mana shu narsalarni arzon qilib chiroyli qilib beramiz deydida hozir. Shunda ham Alloh rozi bo'lsin shu mebelchilardan ham ancha qimmat-qimmat narsani ikkita shifoner bilan pashti kuxni navordi puliga bizga mana shu kerakli hamma narsani shu o'zidan qilib beryapti. Sizga ham kattakon rahmat aka. Hoj aka oxirgi paytda mana shu ob-havo ozgina buzilib ozgina to'g'risini aytaman, tushkunlikka tushib qolganimda ham siz menga telefon qilib, dalda bo'lib turibsiz. Hojaga sizdan Alloh rozi bo'lsin. Jamshid, o'ylamang, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xudoni bergan kuni qor yog'adimi, yomg'ir yog'adimi, biz aytdikmi, pulini berdikmi, chiroyli qilib egalariga topshiraman. Siz hech qachon xavotir olmang deganingiz uchun ham Alloh rozi bo'lsin. Men xursandman. Shuncha xalqimiz qo'llab turibdi, akalarimiz qo'llab turibdi, opa-singillarimiz qo'llab turibdi. Men nima uchun tushkunlikka tushishim mumkin? Da bo'ldi lekin, bitta narsani ham aytib o'tishim kerak. Ustimdan bitta ikkitalar aytdi, "Ey quri, shuncha ish qilib oxiriga kelib yetkazolmading, mana qoram yog'i yubordi, iplolmading bir ishni" deydiganlar bo'ldi. O'sha insonlarga aytaman. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi insonlarga qor yog'adimi, yomg'ir yog'adimi, men mana shu uyni Xudo xohlasa egalariga topshirib ketaman. Uyimiz bitgan. Uy bitganiga oktyabrda 15-idami, 20-sida uy bituvdi o'zi. Tayyor bo'lganini. Biz endi 15-oktyabrdan keyin hojaga menga aloqaga chiqib, Jamshid, mana bu ishlarni ham qilamiz, darvozasini ham qo'yib beraman, zaborini ham qilib beraman. Keyin oshxonasini qo'shilib ketdi, tandirxona edi oldin, oshxona. Hammasini mana shu hoja ketdi, men qilib beraman deganligi uchun biz bu ikkinchi proyekt bo'ldi. Uy birinchi proyekt bo'lgan bo'lsa, bu hammom, o'sha tandirxona, oshxona, mana zabor, darvozaxona bu ikkinchi proyektimiz bo'ldi. Shuni to'g'ri tushunasizlar. Agar mana shunday uy bo'lganda yana bitta shunday uy qilsak bo'lardi. Bu uydan qimmatga tushdi o'sha narsalari. Mana bu ikkinchi proyektimiz. Nariyoda xolani uyini ustini yopdik do'stlar. Qo'limdan kelgancha mana shu sizlarga har kuni ko'rsatib borib, chiroyli video qilyapman do'stlar. Va undan keyin bir opamiz. Ismi ismdan chiqdi. Opa, agar siz meni ko'rib turgan bo'lsangiz, men shuni aytmoqchiman. Sen buni ataylab cho'zayapsan. Buni ataylab sen cho'zayapsan. Chunki senga video kerak. Senga ko'proq pul tushish kerak. Sen nima qilishing kerak deydigan opaga meni ko'rasiz albatta. Shuni aytmoqchiman. Men bu yerda o'ynab yurganim yo'q. Agar qo'lingizdan kelsa mana shu yerga kelib bir kun ishlang, men shunda sizga salom beraman. Kommentariyada har xil unaqa gaplarni qilmang menga. Men buni ataylab cho'zib yurganim yo'q. Ataylab cho'zib men nima? Qanchadan qancha odamlar menga murojaat qilyapti. Qanchadan qancha kasallar yotibdi. Aka keling deb. Onasi olamdan o'tib ketgan, bolalar ko'chada qolgan. O'shalarni o'ylayman men Xudoga min qatlash kun. O'shaning uchun ertaroq. Ustalar ham bu yerda kelib o'ynab o'tirgan yo'q. Qo'lidan kelgancha ish qilyapti. Bunaqa kommentariyaga yozasiz. Sizlar ataylab qilyapsizlar, palon, piston deydiga. Kerak emas unaqa gaplar. Men har bitta kommentariyani o'qib chiqayapman. Har bitta kommentariyani kuniga chiqargan bo'lsam, keyingi kuni 300 tami, 400 ta kommentariy bo'lsa, hammasini o'tkazib ko'rib chiqaman. Qani xalqni fikri qanday? Lekin Allohga shukr 90% odamni fikri ijobiy. Endi bo'ladi. Guruch ko'rmaksiz bo'lmaydi degandek, ayrim mana shunaqa insonlar, odamni ko'rolmaydigan insonlar bor, har bir videoda yozadi. Mayli, ularga biz e'tibor bermayman. Biz faqat oldimizga maqsad qo'yganmiz, o'sha maqsad bilan ishlaymiz do'stlar. Faqat sizlardan Alloh rozi bo'lsin, qilgan ihsonlaringizga mana shu kim ihson qilgan bo'lsa, kim hasharga pul tashlagan bo'lsa,
Kim nimaki qilgan bo'lsa, Alloh darvoqida qabul bo'lsin. Qo'lim ko'ksimda. Sizlar tufayli men mana shunaqa katta-katta proyektni topshirayapman do'stlar. Mana shu ko'p gapirasan deydiganlarga yana qaytarib aytaman. Bundan keyin ham gapiraman. Bundan keyin ham gapirib, mana shunday-shunday uylarni bitkazishga harakat qilaman. Har bittasini men gapirmasam, ko'chadan begona odamni olib kelib gapirtirmayman-ku. Unda o'ylab ko'ring, ozgina ma'naviyat, ma'rifat deydigan narsa bormi sizlarda o'sha yozayotgan insonlarda? O'shani ham to'g'ri fikrlab, to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddaman. Men aytadigan gapim shu. Hozir endi bir ikkita narsalar kelyapti do'stlar, uni kutib olgandan keyin yana videomiz davom ettiramiz. Mana do'stlar, va nihoyat Toshkentdan bizda tovarlarimiz yetib keldi. Avvalambor Rashdakaga kattakon rahmat. Mana bu xolodilnik, kir mashina va televizor. Televizordan kattaligini ko'ryapsizlar do'stlar. Nima deyman, men bugun xursandman, chunki mana shu akalarimiz shunchalik qo'llab-quvvatlayapti ekanki, men qanday xursand bo'lmay. Mana shunday narsalarni jo'natibdi, hozir Toshkentdan yetib keldi. Juda ham yo'llar dabdala dedi, galalyot bo'lib yotibdi, muz sirpanchiq, shunday mashina olib kelib berdi. Rashid aka, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat. Mana shu qilgan ihsoningiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Mazza qilib televizorda kinolarni ko'radi, mazza qilib kiyimlarni kir mashinada yuvadi, mazza qilib go'sht oladimi, nimaki olsa xolodilnikda yomon bo'lib qolmaydi, chiroyli bo'lib, svijji bo'lib turadi xolodilnikda. Har bir ro'zg'orga xolodilnik, kir mashina, televizor kerakligi uchun men mana shu narsalarni Jamshidjon berib yuboryapman. O'zingiz kutib olasiz, dedi. Mana aka ison-omon yetib keldi. Kutib oldim, mana ko'rib turganingizdek, shu uyga joylashtiramiz xudo xohlasa tez kunda. Hozir bugun mebelchilar ham xudo xohlasa seshanba yo chorshanba kuni olib kelamiz dedi. Televizorni pastavkasini, shifonerni, hamma narsani olib kelib beradi do'stlar. Shuning bilan bugungi videoni yakunlar ekanman. Hammalaringizga kattakon rahmat. Qo'lim yana bir bor ko'ksimda do'stlar. Sizlarni yaxshi ko'raman, chunki sizlarday insonlar borligi uchun biz mana shunday ishlarni qilyapmiz. Rashdakaga yana bir bor, Hojakaga, men boya bundan oldingi videolarda ham aytib o'tdim, kimlar qanday xomiylik qilgan bo'lsa, hammasini uyida tinchlik, xotirjamlik, musofir yurtdagilarga ison-omon o'sha Tojikistonlik akalarimiz, Qirg'izistonlik, Qozog'istonlik, Turkmanistonlik va O'zbekistonlik aka-ukalarimiz, bizni va butun dunyodan ko'rayotgan musulmon aka-ukalarimiz, birodarlarimiz, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Sizlar bilan esa men Jamshid Ismatov edi. Bugungi kun juda kun sovuq bo'lsa ham, qor bo'lsa ham, hech narsaga qaramay yana o'sha Pazdarg'om tumani Juma shahridan kelib, ishlarini qilib, hamma narsani joy-joyiga qo'yib, mana endi hozir soat 4:30-5 bo'lyapti. Sekin uyga qaytaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.